İltimos Mirziyoyev ana shu prezidentlik lavozimiga o'tir, O'zbekistonni boshqar deb. O'zbekistonga, o'zbek xalqiga, xalqiga qo'limni siltab, siz qaysi mahalla haqida og'iz ko'pirtiryapsiz? Otangizni o'sha prezidentlik postida otangiz prezidentlik postini o'g'irlamasdan oldin qayerda edingiz? Ular dedi O'zbekistonda dedi, nima urush boshlash ularning niyati dedi. Sekingina postni topshirib qo'ya qoling. Nima qilasiz shu umringizning oxirigacha uni egallab olib? Payg'ambarimizni ko'rsa ham uni qilmaydi odamlar. O'zbekistonga hozir borsam meni Assalomu alaykum. Tepada o'tirganlar, yaxshimisizlar? Turibmizlar. O'rningizdan turmanglar sizlar, o'tiraveringlar. Ham yo'llarni ko'ryapsizlarmi? Mana mana shu O'zbekiston yo'llari. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda o'qigan bo'lsangiz, bizni Erkatoy opajonimiz Venetsiya mahallalariga O'zbekiston mahallalari ders beradi, ibrat bo'ladi deb post qoldiribdilar. Mana ko'ramiz. Endi azizlar, paxta dalasidan boshqa joyga chiqmagan. Uylarda elektr toki har vaqt bo'ladigan. Internet haqida umuman bilmaydigan. Elektr toki bergan vaqtda ozgina televizor ko'rib, osmonimiz musaffo. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonni gullatayapti, yashnatayapti deb o'ylaydigan odamlar uchun Venetsiya haqida ozgina ma'lumot berib o'tishni o'zimizga joiz ko'rdik. Keyin esa izoh o'zingizdan bo'ladi. Venetsiya dunyodagi eng noodatiy va chiroyli suvda joylashgan shaharlardan biri hisoblanadi. Venetsiyada yo'llar va mashinalar yo'q. 260 ming kishi yashaydi. Ulardan 70 ming kishi tarixiy markazda. Venetsiya 355 ko'prik bilan bog'langan. 118 ta orolda joylashgan. Yiliga 30 million atrofida sayyohlarni o'ziga qabul qiladi. Venetsiyada faqat piyoda yoki mana bunaqa jamoat transportlarida yurish mumkin. Hurmatli Saidaxon, siz qaysi mahalla haqida gapiryapsiz? Oldingi paytlarda bo'lardi mahallalar. Bugungi kunda mahallaga siyosiy tus berilgan. Bu DXXning mamlakat kuch ishlatar tizimlarining, hokimiyatning, umuman hukumat boshqaruvining joylardagi mayda bo'g'inchasi, eng kenja o'g'ilchasi hozirgi mahalla. Hukumat o'zining eng qaro, eng iflos ishlarini hozirgi mahalla qo'li bilan amalga oshiryapti. Mana masalan, yaqinda Xidrnazar Allaqulov partiyasiga imzo yiqqan yigitning mahalla tomonidan sazoyi qilinishini qarang. O'sha mahalla o'z ixtiyori bilan sazoyi qildi deb o'ylaysizmi? Yo'q, albatta. Unga hukumat tomonidan
DXX kuch ishlatar terrorizm tomonidan ko'rsatma berilgan. Bo'lmasam, ularga nima kerak bu? DXX tomonidan berilgan ko'rsatma bu. Demak, bugungi kundagi mahalla hukumatining DXX'ning joylardagi ijrochisi eng qaro, eng iflos ishlarini amalga oshiradigan. Saida Mirziyoyeva, siz qaysi mahalla haqida og'iz ko'pirtiryapsiz? Otangizni o'sha prezidentlik postida ushlab turishga tayyorlangan, bel bog'lagan mahalla haqida gapiryapsizmi? Siz kimsiz o'zi? Oldin qayerda edingiz? Otangiz prezidentlik postini o'g'irlamasdan oldin qayerda edingiz? Nimaga endi paydo bo'lib qoldingiz? Nega O'zbekistonning siyosiy ishlariga aralashyapsiz? Agar ja ilmli bo'lsangiz, nega oldin hech qayerda yo'q edingiz? Nega sizni hech kim tanimasdi? Yoki kimdir tanirdimi? Agar shuni oldin taniydiganlar bo'lsa, bu haqida albatta kommentariyada yozib qoldiring. Siz bu borishingizda bu o'zingizni har narsaga aralashtirishingiz yaxshi emas. Ozgina o'ylab ish tuting. Kimlarningdir kuni boshingizga tushmasin. Tavba qildim. Siz aytayotgan mahalla o'sha mahalla emasmi? Haqiqat va taraqqiyot partiyasining buyumlarini sindirib, har tomonga uloqtirgan mahalla. O'shami? Yoki ular sizlarning ijrochilaringizmi? Mahallani ham ketlaringa tiqib yordilaring sizlar. Hozir mahalla qolmagan. Mahalla bu DXXning sinonimi. Faqat boshqa nom bilan nomlangan. Balki DXX 2 deb nomlash kerak edi bu mahallalarni. Nimaga sizlar butun O'zbekistonni, butun xalqni aldashga urinayapsizlar? Sizlarga hech kim ishonmay qo'ygan o'sha. Ozgina brekta ishonadiganlar bor. Ular ham ishonmaydi, faqat o'zini ishontiradilar ular ham. Butun O'zbekistonni aldaganlarning yetmagandek, endi xalqaro jamiyatni ham aldashga urinayapsizlar. Karimov ham mahallalarga siyosiy tus berib, xalqni mahalla qo'li bilan zo'r berib, mahalla haqida og'iz ko'pirtirgandi. Endi shogirdi mamlakatni boshqara olmay qolib, ustozi orqasidan ketyapti endi. Bu ham bu xalq sho'rlikni mahalla qo'li bilan boshqarmoqchi bo'lyapti. Balki boshqarayotgandir o'zi. Maqsad nimaga qaratilgan? Muddao nima o'zi sizlarning? Aytib o'tganimdek, Saida Mirziyoyevani oldin hech kim tanimasdi. Kuyovlarini hech kim tanimasdi. Otasi prezident lavozimini o'g'irlab olgandan keyin Saida Mirziyoyevani hamma tanib boshladi. Hamma narsaga burnini siqib boshladi. Kimlargadir o'xshab oldingi. Nimaga bular o'ylanmaydilar? Masalan, Mirziyoyev nimaga o'ylanmaydi? Hozir shu ishlarni qilyapti. Qizining burnini siqyapti hamma narsaga. Ertaga hammamizning boshimizda o'lim bor. Ertaga masalan, ana shu Mirziyoyev olamdan o'tdi deylik. Keyin bolalarining, nabiralarining ahvoli nima kechadi ekan? Ana shu haqida o'ylamaydimi kim bular? Hozir yaqinda qayerdadir eshitib qoldim. Agar dedi Mirziyoyev ketsa dedi, O'zbekistonda urush boshlanadi dedi. Chetda o'tirganlar dedi, O'zbekistondan qochqinlar deyapti-ku, xoinlar dedi ularning so'zi bilan aytganda. Ular dedi O'zbekistonda dedi, nima urush boshlash ularning niyati dedi. Yo'q, unaqa emas. Agar hozirgi amaldagi prezident o'rinda qoladigan bo'lsa, ana shunda urush boshlanadi. Agar sezayotgan bo'lsanglar, xalqning joniga, xalq jonidan to'ydi o'zi. Agar sezayotgan bo'lsanglar. Hozir shunda chidab turibdilar, endi saylovga chidaylik, balkim prezident almashib qolar deb nima qilyaptilar? Chidayaptilar odamlar. Agar shu amaldagi prezident o'rinda qoladigan bo'lsa, 100% men kafolat beraman, bir nima bo'ladi. Hurmatli prezident, hozir obro'yingiz bor. Obro'yingiz bor paytida sekingina postni topshirib qo'ya qoling. Nima qilasiz shu umringizning oxirigacha uni egallab olib? Qanchadan qancha yoshlar bor. Siz aytayapsiz, nomzod yo'q deb. Qanaqasiga nomzod yo'q? Mening bitta do'stim aytganidek, 35 million nomzod bor. Faqat ayrim bir odamlar bor, prezidentdan boshqa shu Mirziyoyevdan boshqa hech kim O'zbekistonni boshqara olmaydi degan gaplari bor. Nimaga unaqa deb o'ylaysizlar sizlar? Prezident u Mirziyoyev kim? Yana bir
Hozir gene mana shu videodan oldin bir video ko'rib qoldim. Mirziyoyev shu odamlarning oldiga borgan. Odamlar shunaqangi nima qilyapti? Tashanayapti Mirziyoyevga qarab. Quchoqlab yig'layapti. Xuddi tavba qildim, tavba qildim deyman. Payg'ambarimizni ko'rsa ham uni qilmaydi odamlar. Nimaga sizlar u prezidentni shunaqangi xudo deb bilasizlar? U ham sizga o'xshagan oddiy odam. Oddiy odam. Sizlar u prezidentni prezident so'rash emas, sizlar prezidentdan talab qilishingiz kerak. Talab qilishni o'rganishimiz kerak. Nimaga deganda biz saylaganmiz prezidentni. Biz so'ramadik undan. İltimos Mirziyoyev ana shu prezidentlik lavozimiga o'tir, O'zbekistonni boshqar demadik biz. Biz uni tanlab qo'ydik shu yerga, shu uning ishi. U majbur shu O'zbekistonga, O'zbekiston xalqiga qarashga majbur. Lekin hozirgi paytda O'zbekiston xalqiga qaramayapti u. U faqat o'zini o'ylayapti. Ana qizlari, kuyovbollarini o'ylayapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz, yana bir marta aytib o'taman. Saida Mirziyoyevani, kuyovlarini hech kim tanimasdi. Hozir ko'ryapsiz, hamma joydagi mana shu burnini tiqyaptilar. Mana shuning isboti. Shu o'zining oilasini o'ylaydi deganim gapimning isboti bu. Bekordan bekor uni tanitgan yo'q odamlar. Siyosiy ishlarga burnini tiqyapti. Aziz do'stlar, keling bir ana bu nima deydiganlar, dodachilar. Ozgina bir o'tirib o'ylanib ko'ring. O'tirib o'ylaning, nima bo'ldi shu 30 yil davomida nima qilib qo'ydi? Ikkalasi. Keyin mana shu hozirgi amaldagi prezident 5 yil davomida nima qildi? Keyin boshqa davlatlarni o'ylab ko'ring. 30 yil davomida nima bo'lganini. Agar masalan sizlar aytayapsizlar, prezidentni yomonlama, prezidentimiz yaxshi. Sizlar shunaqa deyapsizlar. Agar prezidentimiz yaxshi bo'lganda, xalqni o'ylaganda, menga nima? Menga nima ana shunda jon kuydirib o'zimni, masalan, hozir o'zimni nima asabimni buzyapman? Menga nima? Agar yaxshi bo'lganda men ana shu prezidentni yaxshi deb aytmasmidim? Men zerkanimdan shu bu gaplarni aytayotganim yo'q-ku. Yurmasmidim O'zbekistonda, agar O'zbekistonda ish bo'lganda, O'zbekistonda yashash yaxshi bo'lganda yurmasmidim shu ota-onamning bag'rida, bolalarimning bag'rida yurmasmidim O'zbekistonda? Sizlarcha men zerikkanimdan shu boshqa davlatga ketibman ekan-u, keyin O'zbekistonni nima qilyapman ekan? Men O'zbekistonni emas, davlatni tanqid qilyapman men. Men O'zbekistonni sevganim uchun, o'zimning vatanimni sevganim uchun shuni qilyapman. Hozir masalan boshqa davlatda men yaxshi yashayapman. O'zbekistonga, o'zbek xalqiga qo'limni siltab, qanday yashasang shunday yasha deb ketmasmidim men? Menga masalan ana shuni tanqid qilganimdan foyda yo'q. Ziyoni bor faqat. Ziyoni nima? O'zbekistonga hozir borsam meni ko'ryapsiz nimaning, Otabek Sattoriyning ahvolini. Foydasi yo'q menga. Foydasi bo'lishi mumkin, Xudo xohlasa nasib qilsa, mana shu yil. Agar amaldagi prezidentimiz yaxshilikcha ketsa endi. Hurmati boruda ketsa, ana shunda foyda bo'ladi. Agar unda ham foyda bo'lmasa, men faqat shu jon kuydirganlarim, asabimni buzganim qoladi faqat bo'lgani. Shuning uchun do'stlar, ozgina o'ylanaylik, keling, birlashaylik. So'raylik, adolatni, saylovni so'raylik. Mayli aziz do'stlar, mana shu Ramazon oyida bu gaplarim bilan kimningdir ko'ngliga tekkan bo'lsam, uzr so'rayman. Uzr do'stlar.